Mana yerda boy adamlar yo'q yoki onam yo'q, boshqa yo'q, aka ukam yo'q mani yonimda turib beradigan. Man hech kim yo'q, hamma qora ko'z manga qarab turadida. Aytdimu man sizlarga, hamma manga qarab turadi, nechta qo'lim ishlaydi, oilani boqaman, o'zim uyimga anaqa pul beraman, hamma qora ko'z manga qarab turadida. И manga alam qilayotgan narsa, mana shu narsalarni bilib turib, mana bu yerga kelib, manga rol o'ynab, vaziyatim mana bunaqa. Rost bo'lsa, man tushunardim, rost bo'lib nechtasidan kechib yuborganman ham. Но rost emasda, ishonsizlar, mana bu yerda mani aldab, mana bunaqa qilib olib, anta kayf qilib yurishibdi o'sha puliga. Yolg'on gapirib mandan olib, mani aldashayotganiga уже jahlim chiqqanidan qo'ydim, charchab ketib to'ydim уже реально. Поэтому aytyapman, уже oxirgi o'sha, bundan keyin уже bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa уже man rahmdillik qilib o'tirmayman hech kimga. Man to'ydim. Instagramga ham qo'yib tashlayman, yozaman ham, chizaman ham, любой narsa qilaman.